بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحابلار حياتي ulkan ibrat maktabi silsilaviy ko'rsatuvlarimizning navbatdagi soni xonadoningiz mehmoni. Bugungi voqeamiz qahramoni Abu Ayyub Ansoriy radhiyallohu anhu. Siz bu kishini juda yaxshi tanisiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Madina Munavvaraga ilk qadam ranjida qilganlarida u zotning tuyalari aynan shu sahobaning xonadoni oldida to'xtagan. Payg'ambar alayhissalom to masjidlari qurilgunicha, o'zlariga bir hujra qurilgunicha shu baxtiyor sahobaning uyida mehmon bo'lgan, keladigan mehmonlarni shu xonadonda kutgan edilar. Ha, Abu Ayyub Ansoriy hazratlari Payg'ambar alayhissalomning baxtli mezbonlaridan biri edilar. Bugun ham shunday. Kunlarning birida Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu jazirama yozning kunning o'rtasida tashqariga chiqdilar. U kishini ko'rib qolgan Hazrati Umar radhiyallohu anhu: "Ey Abu Bakr, bunday bemahalda, kun o'rtasida, issiq havoda nima uchun tashqariga chiqdingiz?" deb so'radilar. Abu Bakr Siddiq hazratlari: "Ey Umar, shiddatli ochlik meni tashqariga chiqardi." Bu gapni eshitgan Hazrati Umar hazratlari: "Allohga qasamki, mening tashqariga chiqishimga ham ochlik sabab bo'lgan edi." Ikkovlari mana shu alfozda suhbat qilib turishganda Nabi sallallohu alayhi vasallam xonadonlardan chiqib qoldilar. Va ularga qarab: "Ikkovingiz kunning o'rtasida issiq havoda nima qilyapsizlar? Nima uchun tashqariga chiqdingizlar?" deb so'radilar. "Ey Allohning rasuli, shiddatli ochlik bizni qiynagani uchun tashqariga chiqdik," deb javob berishdi. Shunda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Allohga qasamki, jonim izmida bo'lgan, qulida bo'lgan zotga qasamki, meni ham sizlarni tashqariga chiqishingizga sabab bo'lgan narsa, ya'ni ochlik tashqariga chiqishimga sabab bo'ldi," deb javob berdilar. Qarang, ikki olam sarvari bo'lgan, Allohning sevikli habibi bo'lgan, barcha payg'ambarlarning ulug'i bo'lgan zot ochlik tufayli qiynalib tashqariga chiqishga majbur bo'lyaptilar. Keyin qani turinglar deb barchalari voqeamiz qahramoni bo'lgan Abu Ayyub Ansoriy hazratlarining uylariga jo'nashdi. Xonadon ichkarisidan Abu Ayyubning ayoli Ummu Ayyub radhiyallohu anho tashqariga chiqib Payg'ambar alayhissalomni kutib oladilar. "Xush kelibsiz Allohning rasuli, xush kelibsizlar u zotning hamrohlari, qani uyimizga marhamat." "Abu Ayyub qayerda?" deb so'radilar Payg'ambar alayhissalom. U zotning ovozlarini eshitgan, yaqin atrofda xizmat qilayotgan, bog'da ishlayotgan Abu Ayyub chopib keladilar. "Ey Allohning rasuli, boshimiz ko'kka yetdi, xush kelibsiz. Bizni juda xursand qildingiz. Odatda bu paytda kelmasdingiz." Ha, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam deyarli har kuni Abu Ayyub Ansoriyning uyiga mehmonga borardilar. Abu Ayyub hazratlari har kuni Nabiy sallallohu alayhi vasallam uchun taom hozirlar. Agar u zot kelsalar, o'sha taomni u zotga uzatar, agar kelmasalar, o'zlari ahllari bilan tanovul qilishardi. Bugun ham keldilar, faqat odatlaridan boshqa paytda kelgan edilar. Bunday kelishlariga sabab ochlik edi. Darhol Abu Ayyub hazratlari bog'laridan pishgan pishmagan turli xurmolarni olib kelib uylariga, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning dasturxonlariga qo'yadilar. "Men hozir bir jonliqni so'yib kelaman," deb tashqariga otlanib turgan Abu Ayyub hazratlariga Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam: "Ey Abu Ayyub, agarda qo'y so'ymoqchi bo'lsang, sut bermaydiganini so'ygin," deydilar. "Xo'p bo'ladi," deb tashqariga chiqib baxtiyor mezbon bir qo'yni so'yib, uning go'shtini pishirib Payg'ambar alayhissalomning huzurlariga olib keladilar. "Ey Allohning rasuli, qani taomdan marhamat qiling." Nabiy sallallohu alayhi vasallam dasturxonga qo'l cho'zmay, hali biror luqma go'sht yemasdan, non yemasdan bir burda nonning ustiga bir bo'lak go'shtni qo'yadilar-da Abu Ayyubni qo'llariga tutib: "Ey Abu Ayyub, mana shuni qizim Fatimaga olib borsang. U ham bir necha kundan beri taom yemagan edi." Abu Ayyub hazratlari Hazrati Fatima radhiyallohu anhoning huzurlariga qo'llaridagi taomni olib jo'naydilar. Ulug' mehmonlar esa dasturxondagi nozu ne'matlardan bahramand bo'lishadi. Taomni yeb,
tashnaliklari arib, oshiklari ketgandan so'ng payg'ambar alayhisolatu vassalom go'sht, non, pishgan u pishmagan xurmolar deb gapira turib yig'lab yuboradilar. Keyin yonlarida o'tirgan ashoblariga, Hazrati Abu Bakr va Hazrati Umarga yuzlanib, Alloh taolo Qur'oni Karimda aytgan qiyomat kuni so'raydigan ne'mati mana shudur. Sizlar hozir tanovul qilgan ne'matlardir. Albatta qiyomat kuni bu haqda so'ralasizlar deb marhamat qiladilar. Mehmondorchilik nihoyasiga yetgach, Nabiy sallallohu alayhi vasallam uylarga jo'nay turib, Abu Ayyub hazratlariga ertaga biznikiga o'tgin deydilar. Ha. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning muborak bir odatlari bor edi. O'zot o'zlariga yaxshilik qilgan kishini hech quruq qo'ymas, doim yaxshilikka bir mukofotni taqdim etardilar. Ertasi kuni Abu Ayyub Ansoriy hazratlari payg'ambar alayhisolamning muborak xonadonlariga tashrif buyuradilar. U kishiga ikki olam sarvari tomonlaridan bir cho'ri, bir joriya qiz hadya qilinadi. Hadya qila turib, bu qizga yaxshilik qilgin degan tavsiyani oladilar. Qiz bilan uylariga jo'naydilar. Uylarida ayollari Ummu Ayyub kutib oladilar. Ey onasi, bu qiz Nabiy sallallohu alayhi vasallamning bizga hadyalari. U zot bu qizni ikrom qilishimizni, unga yaxshilik qilishimizni bizga tavsiya qildilar. Ummu Ayyub so'raydi. Dadasi, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning vasiyatlarini bajarish uchun, tavsiyalarini amalga oshirish uchun bu qizga qanday yaxshilik qilsak ekan? Shunda buyuk sahobiy, buyuk ansoriy, rasulini uyida ko'p bor mehmon qilgan voqeamiz qahramoni, biz bu qizni qullikdan ozod qilib yuboramiz dedilarda, o'sha zahoti ozod qilib yubordilar. Ha, qul uchun, cho'ri uchun ozod bo'lishdan ko'ra yaxshiroq, kattaroq ne'mat, mukofot yo'q. Ular unga ana shunday yaxshilikni taqdim etdilar. Chunki u zot ahli ayollari ham, yaqinlari ham, barcha sahobiy ikromlar payg'ambar alayhissalom tashkil etgan madrasaning eng oldi, a'lochi, peshqadam talabalari edilar. Azizlar, tasavvur qiling. Abu Ayyub Ansoriy radhiyallohu anhu ning uylariga dunyodagi eng buyuk mehmonlar tashrif buyurishdi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom, Hazrati Abu Bakr, Hazrati Umar. Agar bizni uyimizga ular mehmon bo'lib kelsa, qanday kutib olardik? Nimalarimizni dasturxonga qo'ygan bo'lardik? Qanchalik xursand bo'lardik? Tasavvur qiling. Eshigingiz oldida barcha payg'ambarlar ko'rishni havas qilgan buyuk zot, insoniyatning eng ulug' ikki sahobasi bilan, ikki afzal peshqadamlari bilan birga turibdilar. Ular aynan ochlik tufayli qiynalib taomlanish uchun mehmon bo'lib kelishdi. Ularga qanday peshvoz chiqardingiz? Qanday kutib olardingiz? Uyingizga kimlarni taklif qilardingiz? Nimalarni qo'yardingiz? Nechta qo'y so'ygan bo'lardingiz? Yana qanday nozil ne'mat meva-chevalarni olish uchun bozorga yugurgan bo'lardingiz? Ertasi kuni uyimizga o'tgin deb sizni ismingizni zikr qilsalar, ertasi kuni uylarga qanday ruhiyat, qanday kayfiyatda borardingiz? Voqeamiz qahramoni ana shunday baxt saodatni his qilgan, shu maqomga erishgan zot edilar. O'rnak olishga, ibrat olishga ana shunday ulug' zotlar bizlarga kifoya emasmi? Muruvvatli bo'lish, mehmondo'st bo'lish, quli ochiq bo'lishda ulardan o'rnak olishga arzimaydimi? Albatta arziydi. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam, sahobalarim bamisoli osmondagi yo'lchi yulduz kabidirlar. Ularning qay biriga ergashsangiz, albatta najot topasiz, to'g'ri yo'ldan adashmaysiz deganlar. Alloh taolo barchalarimizga ularning hayot yo'llariga, izlariga ergashib, ibratlaridan o'zimizga iqtibos va namuna olib, ikki dunyoda baxtga va saodatga musharraf bo'lishimizni nasib etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.